Shu tepada ko'rib turgan proyektilni 10-30 joyga joylashgan. Hozir sizlar bilan mana shu 10-30lik planirovkani o'tida ko'rib chiqamiz. Bilasizlar, ko'pchilik uch sotuv yoki 6 sotuvli xonadon olib, ikkiga bo'lib qurilishni reja qilib yuradi. Hozir biz sizlarga o'sha 6 sotuvli joyga, ya'ni fasad 20 metr, uzunligi 30 metr bo'lgan joyga ikkiga bo'lib proyekt qilingan holatni ko'rsataman. Xohlaganlar bu narsani saqlanib qolsanglar, sizlarga juda manfaatli bo'ladi va qurilishda foydalansanglar bo'ladi ushbu planirovkadan. Mana bu bizning umumiy planirovkamiz. Mana ko'ryapsizlar. Hozir sizlarga umumiy tanishtirib chiqaman. Bu bizning birinchi qismimiz bo'ladi. Tepada renderlarni ko'ryapsizlar. Mana asosiy qurilish qismi, hamma narsasini ko'rsatib ketaveramiz renderda. Umumiy videoni saqlanib qo'ysanglar, hammasini ketma-ketlikda tushunib olasizlar. Hop, bizda bu yoqda mana asosiy proxod 10 metr, 10 metrga bunaqasiga 30 metrga tushgan. Bu yoqda kalitka qoldirganmiz va alohida darvozaxona. Sababi kalitka har doimgi ishlash qismi, darvozaxona faqat o'sha to'y hasham yoki mashina olib kirgan holatda ishlatsanglar bo'ladi. O'zi mashina ko'p holatda hozir ko'chada qoldirilyapti. Hop, nima qilganmiz biz? Kalitkadan kirganimizda bu yoqda bitta kladovka qoldirganmiz, umumiy tashqaridagi bu narsalarni qo'yib qo'yishga ishlaydigan qilib va yonida sanuzel qoldirib ketganmiz tashqariga ishlash uchun. Va bu yoqda umumiy mana ko'ryapsizlar, kolonnalar qo'yilgan, naves qilingan. Navesni o'ng tomonida bo'lsa, biz yozgi oshxona mo'ljallaganmiz. Agar mashina olib kirilmaydigan holat bo'ladigan bo'lsa, bemalol bu yerda stol qo'yib o'tirish imkoni bo'ladi. Hop, to'rga o'tamiz. To'rda mana paradniy xod qilingan. Paradniy xoddan yurib borganda umumiy uyga asosiy eshikdan kirish qismi qilingan. Chap tomonda yashil azelena, o'ng tomonda azelena va bu yoqda vodopad mo'ljallab ketganmiz. Endi buni xohishinglarga qarab turib, xohlasanglar qilasizlar, xohlamasanglar qilmasanglar ham bo'ladi, joy kengroq qolsin desanglar. Bu yoqda tashqaridan podvalga tushish uchun xod qoldirib ketilgan, sababi santexnika mana tegida kuxoniyning kotelni bo'ladigan bo'lsa, tez xizmat ko'rsatib chiqib ketish uchun alohida xod qoldirib ketilgan va bu qulaylik maqsadida ham qilingan. Hop, uchta zina bilan ichkariga kirib olamiz. Bu juda qulay, yosh kattalar uchun ham yaxshi hisoblanadi. Kirganimizda bu yoqda bizani alohida tamburimizga ishlaydigan garderobimiz, bu yoqdan ichkariga kirganimizda hol mana katta qoldirilgan, zina bu yoqqa qo'yilgan. Zinani ham mana ko'ryapsizlar, ham yorug'lik qismi, derazasi ikkinchi qavatgacha umumiy ko'tarib yuborilgan, juda yorug' bo'ladi bu qismi. Bu yoqda mana vторой свет ham bo'ladi, ikkinchi qismida ko'ramiz, xolos ikkinchi qavatda. Hop, bu yoqda kuxonniy stolovimiz umumiy hol bilan studniy format qilingan. Mana bu yoqda raskladnoy eshik qo'yiladi. Bu bemalol ochib qo'yganingizda umumiy katta holatni yaratadi. Kuxoniyga tashqaridan ham umumiy agar yozgi oshxonaga xizmat qiladigan bo'lsa, foydalansanglar bo'ladi yoki-da ichkari o'ziga ham ishlataverasizlar. Bu yoq qismimizda bitta yotoqxona, to'g'rida bitta katta mehmonxona va orqa hovliga mana bu tomonimizdan chiqsak ham bo'ladi. Qanaqadir qism agar hovlilar kengroq bo'ladigan bo'lsa, kattaroq joy qoldirib ham o'zingizlar xohishingizga qarab turib quraverasizlar. Hop, yotoqxonamiz bu yoqda, mana bu yoqda mana второй светga yorug'lik kengroq bo'lsin, transport kattaroq ko'rinsin degan maqsadda oyna qo'yib ketganmiz. Bu yoqda yana bitta 4 kvadratdan oshiq sanuzelimiz, bu umumiy xizmat qiladi. Buni yosh kattalarga ham foydalansak bo'ladi. Ikkinchi qismda xudo xolasa umumiy ikkinchi qavat va podval qismini ko'rsatib o'tamiz.